hamma turganlar COVID testi uchun turishibdi. Odam juda ham ko'p. Testi mamutda qilishyapti. Hadi geçmiş olsun. Ne oldu? Ağzım mı açayım? Ne yapayım? Test topşirdik. O'tgan safar ham topshirgan edim O'zbekistonga. Sog' keldik, qasdiga to'g'ri. Test. Ya Katya. Lekin bor bu shunaqa jiddiy narsa, shunaqa yomon narsa bormi? Hozir endi 24 soatdan keyin chiqarkan javobim. Qaytishda bozor o'char qildik. Limon bilan apelsin oldik, ko'p-ko'p qilib. Erta javoblari chiqquncha biz o'zimizdan uyda samostoyatelni lichenya qilib turamiz. Tabiiy narsalar bilan xudo xolisa. Xullas shunaqa gaplar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' salomat bo'linglar, yaxshiliklarda ko'rishmasin. Alloh kamonat bo'linglar.